Muammo shunda bo'lganki, shokolad hamisha ularning qo'llarida erib ketardi. Ha, tut ishlayapsa, tushunmay ketdi kishi. Bunaqa konfetlarning turi bu yerda mana, MMDMS. 72 xil. Ushbu printer orqali sizlar MMDMS o'rniga o'zingizlar xohlagan nomni yozishingiz mumkin. MMDMS o'rniga Mr. Otabek foyda bo'ladi. Bu esa ozodlik haykalini mana shunday tarzda ular o'xshatishgan. Ular esa MMDMS shunday chizib turib, og'zlar bilan yutayotgan rasmlar dunyoda nihoyatda mashhur bo'lib ketgan. Shokolad qo'lda emas, og'izda erish kerak. Aynan shu shior dunyoning eng mashhur shokolad brendlaridan biri MMDMS kompaniyasining asosiy shiori edi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkda joylashgan dunyoning eng katta MMDMS magazinlaridan biriga xush kelibsizlar. Bunday magazinlar dunyoda juda ham ko'p, lekin eng kattalari aynan Guinness rekordiga kirganlari faqatgina 5ta har xil shaharlarda joylashgan. Nyu-Yorkda, Las-Vegasda, Orlandoda, Londonda va Shanghayda. Xo'sh, nima uchun aynan MMDMS konfetlari butun dunyoda mashhur va haligacha Amerika Qo'shma Shtatlarida bu eng sevimli konfetlardan biri? Nima uchun? O'tgan asrning 30-chi yillarida Amerika Qo'shma Shtatlarining soldatlari Ispaniyada fuqarolik urushda ishtirok etgan paytda ular desertga shokolad yeyishni yaxshi ko'rishardi. Muammo shunda bo'lganki, shokolad hamisha ularning qo'llarida erib ketardi. Shunda bir tadbirkor bo'lgan, uning ismi Forrest Mars bo'lgan. Forrest Mars bu texnologiyani Buyuk Britaniyada ko'rgan. O'sha paytda Angliyada shokoladni atrofida shakarli glazurni o'rab qo'yishardi va bu degani shokolad qo'lda erib ketmaydi degani. Bu texnologiyani u ko'rib olgach, Nyu-Yorkka kelib, bu g'oyaga patent olgan 1941 yilda. Shunda o'ziga sherik topgan Bruce Murray degan odam va ikkalasining familiyasi, ya'ni bu yerdan Forrest Mars va bu yerdan demak Bruce Murray. Ikkita M harfi, shuning uchun M and M's. Mana shunday brendni ular yaratishgan, ularga sal osonroq bo'lgan, chunki Forrestdan qiziqarli g'oya va patent bo'lgan, uni sherigidan esa ya'ni Mr. Murray'dan juda katta investitsiya bo'lgan sarmoya, chunki uni dadasi o'sha paytda Amerika Qo'shma Shtatlarida William Murray eng katta shokolad magnatlaridan biri edi. Chunki Hershey's konfetlarni bilasizlar, ushbu fabrikani egasi aynan uni dadasi edi. O'sha shokoladni sistemasini olib, Angliyadagi texnologiyalarni ko'rib, shokoladni atrofida shakarli glazurni ishlab chiqarish boshlashgan. Va 1954 yilgacha MMDMS faqatgina jigar rangida. 54 yildan keyin boshqa ranglar paydo bo'ldi. Ya'ni qizil, sariq va bizning sevimli yashil rangimiz. Hozirda ushbu magazinning ichkariga kirishga harakat qilamiz va ko'ramiz. Qanchalik u katta va qanchalik chiroyli magazinning ichida video olish mumkin emas, shuning uchun biz noqonuniy tarzda ushbu videoni olamiz. Shuning uchun iltimos, biz katta risk qilyapmiz. Hozirdan agarda menga bitta like bosib qo'ysanglar, men sizlardan juda ham minnatdor bo'laman, chunki ushbu like'lar menga juda katta stimul beradi. Hattoki ruxsat berilmagan joylarda ham sizlarga eksklyuziv tarzda videolar tayyorlab berishga harakat qilaman. Videoni oxirida men sizlarga aytib beraman, qanday qilib MMDMS kompaniyasi 90-chi yillarda reytinglari past bo'layotgan paytda reklama nuqtai nazaridan, marketing nuqtai nazaridan nimalar qilganki haligacha shu sistema ishlaydi va haligacha MMDMS Amerikada eng sevimli shokolad bo'lib saqlanadi. Demak, like'ni qo'yib qo'yamiz va magazinning ichiga kiramiz. Kirurushda mana shunda katta MMDMS ko'k rangi bizga salom deb turibdi. Hozir noqonuniy tarzda ushbu shokoladni davom ettiramiz. Ketdik. Ko'plab mana shunday suvenirlarni ko'rsa bo'ladi. Narxi qancha ekan buni? Atigi 12 dollar va 95 sent. Yana bunga hali soliq qo'shiladi. Buni ham agarda kimga dushmaningizga sovg'a qilib qo'ysangiz, adashib, haq qilib ishlayapsa, tushunmay ketdi kishi. Mana eng yaxshi ko'rganim, haligi ko'k, haligi qizili bor-u, menga yashili, shunisi yoqadi ko'proq. Aytgancha, sizlarga qaysi rangi ko'proq yoqadi? Qizili
farg'i, jigar rangi yoki mana shu zelyoni, ya'ni ko'k rangi, iltimos kommentariyalarda yozvoringlar. Bu yerda futbolkalarni ko'rasizlar mana. Imamdan futbolkalari. 3tasini $35 sotmasi bo'ladi. Bularni bilamiz, bular oddiy magazinlarda ham sotiladi. Tapochkalarni sotib olsa bo'ladi. Mana shu juda ham yaxshi. Faqat menimcha mana razmerim bo'lmasa kerak. Ha, bu bolalar uchun, lekin bu ham bolajonlar uchun. Tomograf. $34.95. Mana shunday sovg'a. Na, yaxshi. Magazin 3 qavatdan iborat. 2200 kvadrat metrdan iborat. Shunchalik u katta. Bu yerda demak siz nafaqatgina MMDM konfetlarni, demak balki mana shunday bemalol suvenirlarni ham sotib olsangiz bo'ladi. 2-chi qavatdan 3-chi qavatga chiqamiz. Значоклар. Futbolkalar, konfetlar. Hozir eng yaxshi ko'rgan narsamga yaqinlashasizlar. Mana ko'rib turganingizdek. Demak, bitta paket olasizlar va bunaqa konfetlarning turi bu yerda mana MMDMs. 72 xili. To'g'ri arahis bilan deysizmi? Qiziq shundaki, o'sha bu kompaniyani ochgan insonlardan biri, ya'ni o'sha Mars familiyasi. Bilasizlar, buni oldinroq aytib o'tganimdek, u Mars kompaniyasini xo'jayini ham. Shuning uchun u Mars shokoladini juda ham yaxshi bilasizlar. Bu kompaniya nafaqatgina yaxshi shokolad ishlab chiqargan, balkin mushuklar uchun maxsus ovqatni ham. Mana marhamat, pound uchun, 1-2 pound uchun $8.5. MMDMs aynan ozodlik haykali formasida qilishgan, marhamat. Marhamat. Ozodlik haykali, statuya sovg'a bo'ldi. Ushbu magazinning ixtirolaridan biri shundan iboratki, bu yerda maxsus bir printer bor. Ushbu printer orqali sizlar MMDMs o'rniga o'zingizlar xohlagan nomni yozishingiz mumkin. 9 harfdan iborat bo'lgan va konfetlar, shokoladlar aynan siz yozgan nom bilan chiqadi. Demak, Mr. Otabek deb yozamiz va ushbu shokoladlarni demak bu yerdan sotib olamiz. Boshlaymiz jarayonni. Demak, shunda tanlaymiz. Demak, bu yerda Mr. Otabek deb yozamiz, chunki TV-si sig'maydi. Mana ko'rasizmi, yo'q, sig'maydi. Mr. Otabek deb yozdik. Endi OK-ni. Tak. Demak, bizga unchalik kattasi kerak emas, chunki hozir dietadamiz. Shunday qilamiz va narxi demak $21.76. Bo'ldi, demak hammasi tayyor, hozir borib navbatga. Mani ismim yozilgan MMDMs ning o'riniga yozilgan demak shokoladni hozirda sotib olamiz. Demak, kassaga qarab ketdik. Hozirda eng yaxshi ko'rgan sortlarimni tanlab olaman. Avgich bunisidan. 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 Yoqtirganim yashiridan. Va yo'q, bunisidan. Mana endi borib navbatga turamiz. Navbatga turasiz va mana shu maxsus printer orqali bularni ustiga mana ismimni yozib berishadi. Eng yomon ko'rgan narsam navbatda turish. Nima ham qilardim endi? MMDMs o'rniga sizning ismingiz paydo bo'lishi uchun va pulni to'lab qo'yganingizdan keyin turasizda. Bizning navbat ham deyarli yetib keldi. Hozirda kutamiz, qanaqa qilib mana shunday printerda MMDMs o'rniga Mr. Otabek paydo bo'ladi. Mana shunday maxsus printeri ushbu magazin uchun ixtiro qilishgan va bundan juda ham katta daromad olishadi. Zo'r g'oya. Deyarli hech narsa bo'lmaydi, lekin odamlar uchun juda bir xursandchilikda endi. Konfetlarda ularni ismlari yoki xohlagan narsasi yozilgan bo'lsa, faqat shu yomoni 9 tagina harf mumkin xolos. Ya'ni bunaqa konfetlarning ustida
inşa yazılmıyız. Bu anak. Bizi konfetlerimiz değerli tayyar oldu. Şokoladlarımız. Excuse me. You don't need this, yes? No, yeah. That's your turn. Thank you very much. Kerim Ataka. Wow. Mana shunday tarzda birinchi Mr. Otabek konfetini yeb olamiz. All right, you good? Nice. Bugün geldi kurtam bola. O'zimiz ham yo'q qilib chiqyapti. Endi savoq ham. Kengisi bor, agar unga yoqib qolsa, buni tushmay yo'q savoq qilaman. Thank you. Thank you very much. Ko'rib turibsizmi? 72 xil dedim bu shokolad. Mana shunda shokoladlarning turi. Mana bemalol o'sharini ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Shunday o'yinchoqlar. Narxi $25. Bu esa ozodlik haykalini mana shunday tarzda ular o'xshatishgan ko'k elemdan chiqqan. Mana marhamat. Agar shunaqani sotib olsangiz, demak, buni narxi ham $25 ekan. Shuni ichida elemdan sev saqlasa bo'ladi. Apple kompaniyasi bilan menimcha ularda hamkorlik bor, shuning uchun mana olmani ichida ham shunday konfetlarni mana fotosel bilan ichida mana I love New York deb yozilgan. Men New Yorkni yaxshi ko'raman. Ho'p. Shakar soladigan menimcha. Bundan qancha ekan? $15. Bu yerda mana shunda suvenirlarni sotib olsanglar bo'ladi. Hattoki sumkalargacha. Sumkaning narxi $84.95. Borib mana shu bir $86 yetib qolsa kerak. Soliqlari bilan birgalikda hisoblanadigan bo'lsa. Qizili. Esingizda bo'lsa, bu jahldorroq. Demak, 1990-yillarning boshida M&M's konfetini reytingi tushib ketgan, chunki boshqa shokoladlar chiqib ketgan edi. O'sha paytda bu kompaniya dunyodagi eng katta va eng mashhur marketologik kompaniyani ishga solgan va reklamalar boshlagan. O'sha paytda mana shunday odamchalar paydo bo'lgan. Ya'ni qizil rang, demak, ko'k rang, sariq rang odamchalar simon. Demak, bu juda katta reklamani xot bo'lgan va 90-yildan boshlab, demak, mana shu reklamani natijasida M&M's undan-da mashhurroq shokolad turiga aylanib qolgan edi. Mana shunda. $16.95. 90-yillarning boshida, demak, bu konfetlarni nafaqatgina barcha askarlarga, balkim kosmonavtlarga kosmosga yuborishgan va kosmonavtlar yer sayyorasi oynan nariyog'idan ko'rinib turibdi. Ular esa M&M's shunday chiqib turib, og'izlari bilan yutayotgan rasmlar dunyoda nihoyatda mashhur bo'lib ketgan va o'sha paytda M&M's kompaniyasini reklamasi butun dunyo bo'yicha eng mashhur bo'lgan edi. Mana shu sirni sizlarga aytib bermoqchi edim, ya'ni men sizlarga bu rasmni hozir ko'rsataman. Ya'ni kosmosda kosmonavtlar M&M'sni shunday qilib yotgan paytda. Qurbatimiz borda sekingina chiqib ketamiz. Xo'p, mana shunda. Niyat qilaman, hamma tekst eshitildi va maskani maska bilan gaplashish nihoyatda qiyin. Noqonuniy tarzda shunday qilib syomkani ovoldik. Hozircha gap deymadi va buni oldin aytib o'tganimdek, hurmatimiz borda chiqib ketdik. Mana shunday gaplar. Demak, haligacha M&M's shokoladlari nihoyatda mashhur, haqiqatan ham ular shioriga to'g'ri keladi. Ya'ni shokolad qo'lda emas, aynan og'izda erib ketishi. Buni oldin o'sha texnologiyani yaxshilab bilib oldik va haligacha mana shu kompaniya butun dunyoda shunaqa magazinlarni ochishga harakat qiladi va reklamani zo'r tarzda qilishgan. Buni oldin aytib o'tganimdek, eng katta magazinlar faqatgina 5 ta shaharda joylashgan va aynan mana shu magazinlar rekord Guinness kitobiga kirgan. Bu demak razmerlar bo'yicha. Mana shu gaplar. Aytgancha, mazligi magazin ichida so'ragan va hozir ham so'ramoqchiman. Sizlarga mana shu M&M's shokoladini qaysi rangi ko'proq yoqadi?
Fanga o'xshab ko'kimi yoki sarig'imi yoki qizilimi qaysi rangi ko'proqligi yoqadi? Iltimos videoning tagida ushbu savolga javob yozib qo'ysanglar, demak, kommentariylar orqali sizlar bilan suhbatlashishga harakat qilamiz va har bir kommentariyga albatta javob berishga harakat qilaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlardan bitta like urilib ketsin, faqat dislike bilan adashib bo'lgan holda. Agarda kanallarimizga haligacha obuna bo'lgan bo'lsangiz, hozirdan o'zida obuna bo'lishingiz mumkin. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlarni senzurasiz tomosha qilishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Va bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Unga obuna bo'lish hozircha bepul. Buni qanday tarzda amalga oshirsa bo'ladi? Ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqa bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va New Yorkda joylashgan dunyoning eng katta M&M's magazinlarida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.